Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. AQSh Davlat Departamenti tarmog'i bo'yicha Ukrainaga ko'rsatiladigan moliyaviy yordamni 68.8%ga qisqartirib, rejalashtirilgan 570 million o'rniga 177 million dollar ajratadi. MDH davlatlaridan Belarus, Qozog'iston, Gurjiston, Armaniston va Tojikistonga ham ajratiladigan xarajatlar qisqartirilgan. O'zbekistonga ajratilajak yordam puli esa biroz ortgan. Washington xalqaro moliyaviy yordamni qisqartirish maqsadida Amerika xalqaro rivojlantirish agentligi USAID dasturlarini qisqartirib, uni davlat departamenti bilan birlashtirmoqchi deb yozadi AQSh tashqi ishlar idorasining hujjatiga asoslanib Foreign Policy. Umumiy miqdorda 2018-yilgi moliyalashtirish 30.8%ga qisqarib 11.175 milliard dollarni tashkil etish kerak. Moliyalashtirishning qisqartirilishi barcha mintaqalarni qamrab olgan. Eng yirik retsipient hisoblanuvchi qora qit'a uchun moliyalashtirish 14%ga kamayadi va 597 milliard dollarni tashkil etadi. Garchi asosiy yordam oluvchilar uchun pul ko'p ham kamaytirilmaydi. Tanzaniya 8.3% kamroq 560 million dollar, Nigeriya 453 million dollar, Uganda 449 million dollar, Zambiya 435 million dollar. Yaqin Sharq mamlakatlari uchun beriladigan pullar 7.2%ga qisqartiriladi va 1.6 milliard dollarni tashkil etadi. Bu holatda muammoli mintaqa yirik pul oluvchilarga yordam ko'paytiriladi. Iroq 300 million dollar, Yordan daryosining g'arbiy sohili va G'azo bo'lg'asi 215 million dollar, shuningdek Suriya 150 million dollar va Liviya 23 million dollar. Yevropa va Yevrosiyoda qisqartirishlar sezilarli darajada amalga oshiriladi. 57.4% 363 million dollargacha. Bu holatda ilgari ularni qo'llash Washington uchun strategik muhim deb hisoblangan davlatlarga yordam dasturi ham kesib tashlangan. Masalan, Kiyevga beriladigan yordam 68.8%ga kamayib, 177 million dollarni tashkil etadi. Bu qaror Ukrainani Rossiya bilan yaqinlashishga undashi mumkin. Bu esa AQSh manfaatlariga zid degan kenja Jorj Bush ma'muriyati vaqtida Ukrainada elchi bo'lib ishlagan sobiq diplomat William Taylor. Ukrainada yillar davomida Amerika siyosatining asosiy maqsadlaridan biri bu davlatni Yevropa institutlari bilan yaqinlashishini rag'batlantirishdan iborat bo'lib kelgan. Ukrainaning Rossiya bilan yaqinlashuvi bizning manfaatlarimiz doirasiga mos emas degan Taylor. Armaniston uchun mo'ljallangan 17.6 million, Ozarbayjon uchun 7.7 million, Belarus uchun 7.9 million dollar moliyaviy yordam to'liq bekor qilingan. Gurjistonni moliyalashtirish 41.4%ga 28 million dollargacha kesib tashlangan. Janubiy va Markaziy Osiyo davlatlariga ajratiladigan yordam pullarida kamayish bor. 27% 100.13 milliard dollargacha. Qozog'iston 6.2 million dollar va Turkmaniston 3.9 million dollar yordamdan to'liq uzib qo'yiladi. Qirg'izistonda moliyalashtirish 60%ga kamaytirilsa 18 million dollargacha, Tojikistonda bu ko'rsatkich 47.6%ni tashkil etadi 17.3 million dollar. O'zbekistonga esa yordam puli 4.4%ga oshirilgan va 9.8 million dollarga yetkazilgan. Mintaqadagi eng yirik retsipientlar Afg'oniston 20%, 650 million dollargacha va Pokiston 5.1%, 211 million dollargacha hisoblanishadi. G'arbiy yarim sharda moliyalashtirish 38.9%ga kamayib 662 million dollarni tashkil etadi. Eng kam mablag' Sharqiy Osiyo va Tinch okeani mintaqasi hissasiga to'g'ri keladi. Biroq bu yerda ham moliyalashtirish qisqartirilgan 41.1%, 321 million dollargacha.